Assalomu alaykum. Zebinso opa, konsultatsiyadan natija ololmasak nima qilsak bo'ladi? Va alaykum assalom. Konsultatsiyadan natija olmasa nima qilsak bo'ladi? Hali bunaqasi bo'lmagan. Konsultatsiya degani sizning diagnozingizni aniqlab berish degan. Diagnoz aniqlangandan keyin qaysi diagnozda nimalarga psixiatr dorilar bilan erishadi, psixoterapevt gipnoz yoki boshqa metodlar bilan erishadi yoki psixolog o'zining metodlari bilan erishadi. Aniq u natija yo'q degani men o'zim ustimda ishlamayman degan. Natija qachon bo'lmaydi? Shizofreniyada natija bo'lmasligi mumkin. Natija qachon bo'lmaydi? Aytaylik, demensiyada miyadagi hujayralar qurishi boshladi deydi, demensiyada natija bo'lmasligi mumkin. Boshqa holatlarda shu inson harakat qilsa, to'g'ri yo'naltirilgan psixoterapevtik muolajalardan, psixiatrik tadbir va dorilardan to'g'ri foydalansa, albatta natija bo'ladi. Ya'ni menda natija bo'lmadi degani bu o'sha insonni unga berilgan resursdan to'g'ri foydalanmadi degan. Yoki uni uchun qilib berar ekan deb bir sehrli tayoq bor ekan, bundoq qilib qilsa boshqa odam bo'lib qolasan ekan, bo'ldi, boshqa narsa qilmaysan ekan deb tushunishlardan natija bo'lmadi deb hisoblash anglashmaslik holatlari bo'lishi mumkin. Agar inson anglasa davo degani, shifo degani, mehnat va natija ekanligini hisobga olsa, mehnat qildim, natija oldim. Harakat qildim, natijaga erishdim. To'g'ri harakat qildim, 100% natijaga erishdim degani. Demak, mehnat qilmadingiz, shunchidan natija yo'q. Sizga berilgan imkoniyatdan foydalanib ushlab qola olmadingiz, imkoniyat natija yo'q. Qolgan holatlarda 100% natija bo'ladi. 10% natija ham natija, 20% natija ham natija. Ya'ni sizning holatingizning 20% yaxshilanganligi keyingi holatda 30-50%ga chiqish imkoniyati bor degan. Bu sizning hayotingiz, bu sizning sog'ligingiz. Xohlasangiz natija bo'lsa, bo'lmasa nima qilaman degan yo'lga yuring. Nima qilardingiz? Shu kasallik bilan birga yashaysiz. Yoki ikkinchi yo'lga yuring. Natija qilish uchun mehnatga aytilgan vazifalarni vaqtida to'liq bajarishga kuchim yetadi deng va o'sha kuchni orqasidan yuring. Menimcha natija bo'ldi va bo'ladi. Chunki boshqa yo'li yo'q, bitta yo'li bor. Siz yaxshi yashashingiz kerak.